Bag'ri kenglik va insonparvarlik tamoyili. Unga ko'ra hatto xatolar qilib boshi berk ko'chaga kirganlar ham kechiriladi. Muhimi qilgan noto'g'ri ishlardan xulosa chiqarish. Mamlakatimizda inson qadri uchun shiori ostida probatsiya hisobida turgan shaxslarga imkon berish odat tusiga kirgan. Namangan viloyatining Chust tumanida ham o'tkazilgan sud majlisida bir guruh yurtdoshlarimiz shartli ravishda ozod qilindi. Nafaqaga chiqish yoshiga yetganda bu ayol byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga murojaat qiladi. Nimadir sabab bo'ldi-yu hujjatlarda kamchiliklar aniqlandi. Aniqrog'i kimningdir gaplariga ishonib, tayinlanadigan nafaqasi ko'proq bo'lish yo'lida bilib-bilmay hujjatlar rasmiylashtirildi. Ammo vakolatli organ vakillari tomonidan olib borilgan tekshiruv natijasida hujjatlarning ayrimlari soxta ekanligi aniqlandi. 2012 yil pensiyaga chiqdim men. Shu soxta anola qo'shilib qolgan ekan, qiylanib qoldik mana. 2 yil 3 yil o'tgandan keyin oxiri chiqdi. Noto'g'ri ishlar qilmayna, to'g'ri aniga olinglar, pensiyalarga chiqqaninglarda. Mahalla ko'ynalda, qudan nalanalda ozgina xijolat qildigan. Jinoyat ishlari bo'yicha Chust tuman sudi tomonidan ko'rilgan ish hujjatlarida probatsiya hisobida turuvchi shaxslar o'rganildi. Berilgan jazo va muddatlarda qilmishidan to'g'ri xulosa chiqara olgan, chin ko'ngildan pushaymon bo'lganlar shartli ozod etildi. Ular orasida 15 nafarga yaqin pensiya tayinlashda hujjatlarda ayrim kamchiliklarga yo'l qo'ygan fuqarolar ham bor. O'zlariga nisbatan tayinlangan jazoni o'ta tartib qoidalariga amal qilgan mahkumlar jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilinib, bir nafar jazo o'tamagan mahkum, axloq jazosini o'tamagan mahkum jazosi og'irroq turgan, ya'ni ozodni cheklash jazosiga almashtirildi. Jazo o'tib muddatdan oldin ozod qilingan shaxslarga kelgusida qayta jinoyat sodir etmasligi maqsadida hamkor tashkilotlar bilan ularni bandligi ta'minlab amaliy ish bir qator ishlar amaliy ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ularni shartli ravishda ozod qilish uchun ish joyidan mahallasidan ijobiy tomondan tasdiqlangan mahkumlarga nisbatan insonparvarlik tamoyili qo'llanib jazoni o'talmagan qismidan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Ozodlik bebaho ne'mat. Uning qadrini bosh berk ko'chaga kirganda yoki xatolar qilib afsusda qolganda emas, balki o'z vaqtida qadrlamoq kerak. Husniddin Hamidov, Rustamjon Sog'jonov, Ovoza informatsion dastur uchun Namangan.